Uyimiz quyoshi, mehribon bobom, so'zlari sehrli, ibratli donom. Baxtimizga bor bo'ling, sog' bo'ling har dam. Har bir so'zi baxt kaliti bo'lgan dono bobom. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Siz bilan yana ko'p-ko'p yillar baxtli o'tkazish nasib qilsin. Uyimiz quyoshi, mehribon bobom, so'zlari sehrli, ibratli donom. Baxtimizga bor bo'ling, sog' bo'ling har dam. Har bir so'zi baxt kaliti bo'lgan dono bobom. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Siz bilan yana ko'p-ko'p yillar baxtli o'tkazish nasib qilsin.